Xitoyda 6 kunda o'z-o'zini yo'q qiladigan tirik plastik yaratildi. Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonni Allohim doim qo'llasin. Xitoylik olimlar buyruq berilganda o'z-o'zini parchalaydigan tirik plastikni kashf qildi. Ushbu yangilik mikroplastiklar hosil qilmaydi va tabiatni chiqindilar bilan ifloslamaydi. Bu haqda The Independent xabar berdi. Bugungi kunda ko'plab plastik mahsulotlar bir marta foydalanish uchun chiqariladi. Bunday materiallar atrof muhitda yuzlab yillar davomida saqlanib qoladi. Tirik plastik qanday ishlaydi? Yangi material tarkibida maxsus mikroblar mavjud. Ular plastikni parchalovchi fermentlarni ishlab chiqaradi. Olimlar oddiy Bacillus subtilis bakteriyasining ikki turidan foydalandi. Bu bakteriyalar plastikni atigi 6 kun ichida butunlay yo'q qiladi. Parchalanish jarayonidan so'ng zararli mikroplastiklar qolmaydi. Bakteriyalar plastik ichiga spora shaklida joylashtiriladi va kerak bo'lganda uyg'otiladi. Olimlar bakteriya sporalarini 3D bosib chiqarishda ishlatiladigan material tarkibiga qo'shdi. Plastikni parchalash uchun uni ozuqaviy eritmaga solib, haroratni 50 darajaga ko'tarish kifoya. Shunda spora shaklidagi bakteriyalar faollashadi va materialni mayda bo'laklarga bo'lib tashlaydi. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, ikki xil bakteriyaning birgalikda ishlashi bitta turdagi bakteriyaga qaraganda ancha samarali. Biri plastik zanjirlarni o'rtasidan kessa, ikkinchisi ularni chetidan kemiradi. Endilikda olimlar bakteriyalarni suvda ham faollashadigan qilish ustida ishlamoqda. Chunki plastik chiqindilarning katta qismi aynan suv havzalariga tushadi. Shuningdek, ushbu usulni boshqa turdagi plastik mahsulotlarga ham qo'llash rejalashtirilgan. Bizda hozircha shular. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.